Zerikib qolmadinglarmi? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? 6 metrdan profildan yasalgan, российский profildan 5 стенка, сварщик akalar tushunadi. Стенка si 5, juda qalin. 5 стенка dan 6 metrga yasalgan, chap o'ng tarafga suvlar tushadigan qilib yasalgan 9 dona kiloga 7000 dan fermalarimiz bor. 900 mingdan ikkita tapchanimiz bor. Kattarog'i, kichkinarog'i, ikkalasi narxi bir xil, 900 mingdan. 2 millionga 4 metrli darvozamiz, стойка si yo'q, стойка sini kiloga beramiz. Так. 1,5 millionga yana bitta darvozamiz bor. Yo'li nari beti bitta darvoza turibdi, u darvozamiz 1 million 800 ming. Ichida калитка si bor. 200 mingdan karavotlar. Endi yomg'ir yog'ganda ustiga yoyib qo'yganmiz, hali olish ochmadik. 100 mingdan partalarimiz, 100 mingdan xontaxtalarimiz, 300 ming shkaf. Mana buni ikkitasini yonma-yon qo'ysangiz, 220 ga 1.10 bo'ladi. 220 ga 1.10. Ikkitasini yonma-yon qo'ysangiz, tapchan qilib ishlatsangiz ham bo'ladi. 100 ming karavot, 150 mingga ketdi mana bunimiz. 100 ming divan, narvonlarimiz 700, 800, 900 mingdan narvonlarimiz bor. 150 ming shashlik qo'ra. Yangi ishlatilmagan, kechagi videolarimizni ko'rsatgan salafanlar bilan turibdi. 700 mingdan, 700 mingdan. 400 mingga beraveramiz. Ikki marta yotgan, yotmagan bolasi. 500 mingga matrasi bilan karavot, двуспальный, 500 mingga. Nurafshondagilar aloqaga chiqinglar. Ishonchli odam bo'lsanglar, nasiya savdo qilib beramiz. 250 mingdan sim karavotlarimiz. Mana bu to'g'riga shkaf 200 mingga kerak emasmi? 150 mingdan mana bu karavotlar kerak emasmi? 150 mingdan. O'tinni puliga olinglar. Tepada turgan stolimiz turibdi mana, 150 mingga beraveramiz stolimizni. Mana bu shkafni tepasi antresoli ham bor mana, 200 mingga arziydi o'tinni puliga. Narvonlarimizni qaranglar, taxlab qo'yganmiz. 700 ming, 600 ming, 500 ming, har xillari bor. 100 mingga, 50 mingga mana bu toshoyna kerak emasmi? 50 mingga. 400 mingga холодильник kerak emasmi? 100 dollar mana grill apparatimiz. 50 mingdan ventilyatorlarimiz, o'choqlarimiz, mana bu qalin zo'r materialdan o'choq yasab qo'ydik. Kichkina, katta o'choqlarimiz bor. Так, 200 mingdan 350 minggacha o'choqlarimiz. 250 ming katta shashlik qo'yamiz. Obunachilarga 200 mingga ham beraveramiz. 300 ming gaz, 200 ming gaz, ozgina remontini qilib ishlatib. Televizorlarimiz tekinga beraveramiz, kelinglar. Xo'p. Дачный stol, stullarimiz bor, 700 ming kir mashina. Narsalarimiz ko'p. Mana 100 mingga ketdi Piskentga. Mana bu ustiga ham narsa qotirib beramiz. Bu yoqda моечный apparatlarimiz bor, har xildan bor. Temir masalliqlarimiz bor. 6 ming, 5,5 mingdan kiloga kelishtirib beramiz, xudo xohlasa. Mana bu komodni olib ketinglar, remonti bor. 70 mingga berib yuboraman. Kelib qolinglar, 100 mingdan стульчик lar berib yuboraman. Kelinglar.